Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu safar Podolskka Muhayyo bilan birga Shavkat ham boradi. Ikki kishi borsa foyda ham ko'proq qoladi albatta. Sababi xotinining qo'liga qarab Tanya xolanikida ijarada o'tirishga Shavkatning erkaklik g'ururi yo'l qo'ymayapti. Xayriyat, u biroz kech bo'lsa ham uyg'ondi. Endi ular tezroq uy sotib olib, bu yerdan chiqib ketishmasa bo'lmaydi. Baribir o'z uying bo'lsa, bemalol yashaysan-da kishi. Xudo xohlasa, ularning ham ilgargidek o'z uyi bo'ladi. Yaxshi niyat yarim davlat deyishadi-ku. Er-xotin ana shunday yaxshi tilaklar bilan yo'lga chiqishdi. Ular Moskvaga yetib kelishgach, Belarus vokzalida tushib, yuklarini o'sha yerda navbat kutib turgan aravalardan biriga ortib, elektrichkaga o'tirishdi va Podolsk shahriga qarab yo'l olishdi. Ular o'zlari bilan har xil meva-cheva, ko'k suklardan ham olib olishgan edi. Lyudmila ona yurtidan kelgan mehmonlarni ko'rib, nihoyatda suyunib ketdi. Onasi bilan birga istiqomat qilayotgan bu odamlarni ko'rib, xuddi Tanya xolani ko'rganday bo'ldi. Ona bola telefon orqali tez-tez gaplashib turishsa-da, baribir bir-birini juda sog'inishadi. Muhayyo bilan Shavkat olib kelgan mollaridan bir qismini qopga joylab, tongda bozorga ketishdi. Bu yerda sobiq SSSRning barcha respublikalaridan kelgan odamlar savdo-sotiq qilishardi. Shavkat shu yerning o'zida o'nlab hamshaharlarini uchratib yoqasini ushladi. O'shda yo'qolib qolgan odamlarning ko'pchiligi ana shu yerda edi. Ulardan ba'zilari oylab, yillab o'zga yurtlarda istiqomat qiladi. Kimdir olib kelgan mollarini ulgurchi sotib iziga qaytsa, ayrimlari bozorda astoydil o'tirib olib, donalab, qimmatroq sotish bilan mashg'ul. Ruslar qimmatbaho sun'iy matolardan ko'ra asl paxtadan tikilgan kiyimlarni afzal ko'radilar. O'zi ham u yoqlarga vagonlab xalatlar, yotoq oqliklari, ichki kiyimlar beto'xtov tashildi chog'i. Shuncha tikuv mahsulotlarini kimlar sotib olayotganiga hayron qolasan kishi. Qolaversa, ba'zi mollarning sifati shunchalar pastki, ular 1-2 yuvilgandan keyin kiyib tutgani ham yaramay qoladi. Oradan 1 yil o'tdi. Tanya xolaning bir devor qo'shnisi uyini shoshilinch sotadigan bo'lib qoldi. Shavkat bilan Muhayyo esa tinmay Rossiyaga qatnab pul to'plab, 3 xonali uy sotib olish harakatida yurishgandi. Muhayyoning Tanya xolani yolg'iz qoldirib ketishga hech ko'zi qiymayotgan edi. Chunki hayotining og'ir damlarida ulardan yordamini ayamagan bu kampirni tashlab ko'chib ketishning o'zi gunoh. Qolaversa u yakka yolg'iz bo'lsa, shu bois qizlari bilan Tanya xolaga qarab turishmasa bo'lmaydi. Muhayyo Tanya xolaning yon qo'shnisi uyini sotayotganini eshitib suyunib ketdi. Ular shu kuniyoq o'sha uyni olishga ahd qilishdi. Yon qo'shning, jon qo'shning deyishadi. Tanya xola oq ko'ngil, mehr-oqibatli ayol bo'lganligi uchun qo'ni-qo'shnilarning barchasi bilan yaxshi munosabatda edi. Shu tufayli xonadon egalari uning gapini yerda qoldirishmadi. Qo'shnilari uyini muhayyolarga sotishga rozi bo'lishdi. Qimirlagan qir oshibdi deganlaridek, er-xotinning mehnatlari zoya ketmadi. Ular endi bevatan emaslar. Xudoga shukur, ularning qonuniy uyi bor. Lekin ular bu yorug' kunlarga osonlikcha erishishgani yo'q. Shaharma-shahar sanqib pul topishdi. Yaxshi yeb, yaxshi kiyishmadi. Oziq-ovqatdan tejab tergab, odamlarning gap-so'zidan qutulish uchun kechani kecha, kunduzni kunduz deyishmadi. Nihoyat, ularning orzulari ro'yobga chiqdi. Alloh har bir bandani niyatiga yetkazsin. Lekin uy olish bilan ularning barcha muammolari hal bo'lib qolmadi albatta. Bu yog'iga tirikchilik uchun ham yana pul topishlari kerak. Bor bisotiga arang uy sotib olishgan bo'lsa, birin-ketin qizlari bo'yiga yetib qolishyapti. Ularga sep-sidirg'a qilishlari lozim. Kunlar ketidan kunlar o'tib borardi. Er-xotinning es-yodi boyagidek pul topish bilan band. Shu maqsad bilan qizlarini ham maktabdan chiqarib olishdi.
ikki qizi tort pishirib sotsa, Shavkat bilan Muhayyo yangi bozordan joy olib, tanish bilishlaridan u bu so'rab sotuvchilik qila boshlashdi. Qorasuvdan arzonroq mayda-chuyda mol olib kelib sotishdi. Keyinchalik navbatma-navbat Toshkent, Bishkek, Olmaotaga qatnashdi. Kunlar o'tgan sayin ularning tirikchiligi o'nglanib borardi. Xullas, ular ham ko'p qatori yashash uchun kurashar edilar. Pul ham, zamon ham odamlarni o'zgartirib yuborarkan. Ilgarilari eri topib kelgan sariq chaqaga ham shukr qilib o'tirgan ba'zi xotinlar davr o'zgarib, xo'jayinlarining topib kelayotgan 3-4 tanga pulini mensimay qo'ydilar. Yon-veridagi odamlarga o'xshab yeb ichkisi, kiygisi kelib, etaklarini siltab ko'chaga chiqib ketishdi. Bola tarbiyasi bilan ham ishi bo'lmay qoldi. Ayrimlari xorijiy safarlarga qatnab, yomon yo'lga kirib ketdilar. Oqibatda oilalar buzilib ajrashishlar, yetim qolayotgan bolalar ko'paydi. Boshi ochiq ba'zi xotinlar o'z bilganlaridan qolmay, mol-mulkka rujuv qo'yib, o'zlarini yo'qotib qo'ya yozishdi. Ba'zilari ochiq boshi bilan, hattoki mashina sotib olib o'zlari haydashyapti. Bundaylarga erkaklarning ham keragi bo'lmay qoldi. Bu xil odamlarni ko'rib o'spirin, yoshlarning ham tarbiyasi buzilmoqda. Oxirgi paytda odamlar biron bir joydan kelin olgani ham qo'rqib qoldilar. Qayoqqa qaramang, ziyofat u mehmondorchilik. Avvallari qiz bolalar kelinchak bo'lmagunlariga qadar pardoz-andoz qilib, qimmatbaho kiyimlar kiymas edilar. Hammasi sepga yig'ilardi. Endi esa ularning qaysi biri qiz bola-yu, qaysi biri kelinchak ekanligini ajrata olmaysan. Mana shularning hammasiga kattalarning uyda yo'qligi sabab emasmikan? Bu yilgi qish ham ancha iliq keldi. Dekabrning 20-si bo'lib qolganiga qaramay, haligacha qor yoqqani yo'q. Ulug' ayon kunlar, katta-kichik musulmonlar roza tutadilar. Shavkat bilan Muhayyoning Rossiyaga ketganiga ham bir oydan ortiqroq vaqt bo'lib qoldi. Qizlari o'g'ilchasi Shuhrat bilan uyda qolishgan. Xayriyat, qishloqdan katta buvisi Salomxon aya kelib o'tiribdi. Shu bois ota-onasining farzandlaridan ko'ngli to'q. Oziq-ovqatni ham yetarlicha g'amlab qo'yishgan. Qizlar maktabdan qaytishgach, buvisiga iftorlik uchun issiq ovqat tayyorlashga kirishdilar. Ular endigina oshqovoq mantiga hozirlik ko'ra boshlagan edilar. Birdan telefon jiringlab qoldi. Go'shakni Madina oldi. Trubkaning nar yog'idan kommutator qizning jarangdor ovozi eshitildi. Alo, falon-falon raqammi? Ha, sizlarni Moskva so'rayapti. Madina ota-onasi qo'ng'iroq qilayotganini darrov anglab shoshib qoldi. Alo, kim bu aya? Sizmi? Alo, to'xtang, shoshmay turing. Namuncha shoshqaloqsiz. Hozir ulab beraman, dedi jahl aralash telefonist qiz. Aloqachining qo'pol muomalasidan biroz xijolat chekkan Madina go'shakni qulog'iga bosgancha indamay turib qoldi. Bir lahzalik sukunatdan so'ng trubkadan Muhayyoning muloyimgina ovozi eshitildi. Alo, alo. Labbay, eshitaman aya. Bu sizmi? Assalomu alaykum. Tinch yuribsizlarmi? Dadam ham yaxshimi? Va alaykum assalom qizim. O'zingizlar tinch o'tiribsizlarmi? Buvingning sog'ligi yaxshimi? Xafa qilib qo'ymayapsizlarmi? Ukalaring nima qilishyapti? Shuhrat og'rib netib qolmadimi? Buvingchi buving, hammamiz yaxshimiz. Shirin-shirin taomlar pishirib yeb ichib o'tiribmiz. Shu payt o'rtaga kommutatorning ovozi qo'shildi. Vaqtingiz tugadi deya uzib qo'ya qoldi. Er-xotin saharlik qilib og'zini berkitishgach, bozorga qarab yo'l oladilar. Ular qoplari bilan metroga tushib, Olimpiya sport majmuiga borishadi. Kechki payt esa o'sha yerdan og'iz ochib qaytib kelishadi. O'zlari bilan olib kelgan mollari allaqachon tugagan bo'lsa-da, yon-veridan ulgurchi narxda u bu sotib olishib, yana bozorga qatnashadi. Tashqaridan ko'rgan odam ularni lo'lilarmikin degan xayolga boradi. Muhayyoning egnida yuvilaverib oxori to'kilib ketgan to'n, boshida kuya yeb yuborgan puxli ro'mol, oyog'ida kigiz etik. Shavkatning tashqi ko'rinishi ham Muhayyonikidan qolishmaydi. Soch-soqoli o'sib ketgan, oyog'ida ichi jun maxsi kalish,
boshida to'kilaverib, tuki siyraklashib ketgan quyon telpak. Pul topish hech qachon oson kechmagan. Och qorin bilan 30-40 daraja sovuqda kun bo'yi oyoqda turishning o'zi bo'ladimi? Izg'irindan lablari, qo'llari ushik olib ketgan. Achchiq sovuq odamni hattoki nafas oldirgani qo'ymaydi.